Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Muniska. Siz Muniska Pro kanalini tomosha qilib bormoqdasiz. Agarda siz bugun kanalimda birinchi marotaba bo'lsangiz, mana bu yerda ko'rsatilgan qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Buning uchun esa siz podpiska yozuvini ustiga bosasiz va siz obuna bo'lgan bo'lasiz. Har doimgidek sizlar uchun qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang azizlar. Bugungi ajoyib mavzuyimiz sizlarga juda ham yaxshi bo'ladi, ya'ni yaxshi informatsiya bo'ladi, foydali informatsiya bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni bu abituriyentlarimiz uchun hozirda o'qishga kirish niyatida bo'lib, ya'ni o'zi O'zbekistonda bo'lib turib, Rossiya hududidagi universitetlarga kirish niyatida yurgan abituriyentlarimizga ozgina bo'lsa-da podдержка bo'ladi men berayotgan informatsiyalar, agarda shunga rivoya qiladigan bo'lsalar. Va birinchi rolik chiqargan edim, esingizda bo'lsa, bu rolik nomlangan edi, ya'ni abituriyentlar uchun o'zimni o'qiydigan universitetimdagi vaziyat haqida aytib o'tgan edim. Va bu haqida yana sizlar bilan to'xtalamiz, chunki o'sha birinchi rolikdan keyin juda ham ko'p savollar tug'ildi, ya'ni men juda ham xursand bo'ldim. Kommentariyalarda yozib qoldirishdi, o'qishga kirish niyatida bo'lgan yoshlarimiz juda ham ko'p ekan. Men bundan faxrlanaman, safimiz kengaysin deb qolaman. Keyin ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatib, ya'ni ularni budjetiga yordam bo'ladigan yo'llar asosida yordam berishga harakat qilaman o'zimni videoroliklarim orqali. Ulardan kelgan savollarga men javob berishga harakat qilaman. Va o'zingiz xulosa chiqarasiz bir ishni boshlashdan oldin. Agarda sizga ma'qul keladigan bo'lsa, bemalol meni maslahatlarim asosida qo'rqmasdan turib universitetga topshirishingiz mumkin bo'ladi. Aziz obunachilar, o'zlaringiz ko'rib turganlaringizdek, birinchi rolikdan keyin tushgan savollarga to'xtalamiz. Qo'ldan kelgancha, ya'ni men sizlarga yordam berishga harakat qilaman, sizlarga oson bo'lishi uchun. Men u yerda tushgan savollarning hammasini yozib o'tmadim. Asosiy savollarga urg'u berib o'tmoqchiman, ya'ni juda ham ko'pchilikda bo'lib o'tadigan va sizlardan kelib tushgan hamma savollarga to'liq batafsil rolik olaman yaqin kunlarda, chunki hozirda o'qishim davom etyapti, hali tugatmadim. 4-kurs, diplom zashita 24-iyunda bo'ladi. O'ylayman menga omad tilaysizlar. Va undan keyin albatta sizlar bilan ijodda davom etaman va sizlar uchun foydali bo'lgan informatsiyalarni chiqarishga harakat qilaman. Nima uchun, nimaga bunga to'xtaldim? Chunki men qarayapman, ko'pchilikda savol bo'lyapti, ya'ni adaptatsiya qanaqa bo'ladi, ya'ni moslashish. O'zbekistondan, boshqa shaharlardan kelishadi. Rossiya hududida studentlarga birinchi marotaba holat bo'layotgani uchun ular o'zini qanaqa tutadi, vaziyatlarda qanaqa vaziyat bo'ladi, shular haqida batafsil to'liq chiroyli rolik ishlab chiqaraman. Ya'ni buni nomlasak bo'ladi, student hayoti chet elda deb o'zimni bo'lib o'tgan universitet, ya'ni student hayotimdagi voqealarga asoslanib sizlarga chiroyli rolik tayyorlayapman. Xolos, biz savollarga to'xtalamiz. Azizlar, birinchi savol: o'zingizni universitetingiz haqida ma'lumot bering deb yozishgan. Men birinchi rolikimda ham ma'lumot berib o'tganman universitet haqida. Men o'qiyotgan universitet bu Politexnicheskiy universitet. Politexnicheskiy universitet Sankt-Peterburgda joylashgan. Улица Politexnicheskiy 29 da. Siz buni даже Google'da poisk berib turib, Politexnicheskiy universitet deydigan bo'lsangiz, qayerda joylashganini, telefon nomerlarini chiqarib o'tadi. Sizlar uchun asosan men bu yerda yozib o'taman, to'liq manzil qayerda joylashgan va telefon nomerini. Perevod olish mumkinmi? Perevod olish mumkin albatta. Siz Rossiya hududida qaysi universitetda o'qiyotgan bo'lsangiz, siz keyinchalik, ya'ni fikringiz o'zgardi, boshqa universitetga o'qimoqchisiz. Albatta bu mumkin. Siz o'zingiz o'qiyotgan universitetga borib turib, dekanatga chiqib, o'sha dekanatdan o'zingizga kerakli ma'lumotlarga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni sizdan qanaqa dokumentlar kerak bo'ladi, o'sha dokumentlarni siz universitetingiz bergan dokumentni yangi, ya'ni qaysi universitetga topshirmoqchi bo'lsangiz, o'sha universitetga berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni arizangiz asosida sizni prorektor qabul qiladi albatta.
O'zbekistondan deb aytib o'tishdi, ya'ni O'zbekistondan ham perevod mumkinmi deb. Albatta perevod mumkin. Siz qayerda bo'lishidan qat'iy nazar perevod olishingiz mumkin Rossiyada. Diplom o'tadimi? Ya'ni Rossiya hududida o'qiganingizdan keyin diplom o'tadimi degan savol juda ham ko'pchilikda bo'ldi. Agarda yangiliklardan xabardor bo'ladigan bo'lsangiz, 2-iyunda o'sha yangi qonun chiqib bu tasdiqlandi. Ya'ni O'zbekistonda o'qigan bo'lsangiz, O'zbekistondagi diplomingiz, ya'ni oliy ma'lumotli diplomingiz Rossiya hududida o'tadi. Rossiyada olgan diplomingiz O'zbekistonda o'tadi degan qonun chiqdi. Endi qo'rqmasdan turib bemalol o'qishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni siz agar государственный universitetni bitirib o'zimizda boradigan bo'lsangiz, sizning diplomingiz o'tadi. Bu yili grantlar haqida ma'lumot bering. Ya'ni shu yilgi grantlar haqida. Grantlarga to'xtaladigan bo'lsak, agarda siz как иностранный student bo'lib universitetga topshirayotgan bo'lsangiz, biz uchun chegara yo'q. Biz buncha inostran qabul qilamiz, bunchasini qabul qilmaymiz degan chegara yo'q. Sizlarga bu taynani ochib o'tmoqchiman. Siz bemalol topshirishingiz mumkin. Hozirda o'sha grant ham bor, bizda kontrakt ham bor. Sizga qaysi taraflama plus bo'ladi, qaysi taraflama qulay bo'ladi, bu haqida ham aytib o'taman. Ya'ni grant qulaymi, kontrakt qulaymi? Иностранный student uchun. Kontrakt qancha bo'ldi? Kontraktga to'xtaladigan bo'lsak, kontrakt men 2015-yil kirganman. 2015-yilda kontrakt, ya'ni meni soham ekonomikada kontrakt 165 000 rublda bo'lgan. Bu 4 yil davomida shunaqa bo'ladi. Siz dogovor asosida kirasiz, 4 yil dogovor bo'ladi. 4 yil dogovor asosida kontrakt oshmaydi. Hozirda kelib, уже kontrakt oshdi. Shu ekonomika sohasiga kim topshirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, kontrakt 198 000 rublni tashkil qiladi ochniy обучениеda. A zaочное обучение undan pastroq summani tashkil qiladi. Siz bular haqida to'liq informatsiya bilmoqchi bo'lsangiz, saytga kirishingiz mumkin. Saytda hamma savollarga javob olasiz. Bu saytni men qoldiraman, qanaqa nomlanishini, ya'ni www.spbstu.ru. Shu saytga kiradigan bo'lsangiz, иностранный studentlar uchun to'liq ma'lumot berilgan. U yerda siz qiziqtirgan hamma savollarga to'liq ma'lumot, ya'ni to'liq javob olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi savolga to'xtalib o'tamiz. Ekzamen haqida ma'lumot bering debdilar. Ekzamenga to'xtaladigan bo'lsangiz, siz umuman qo'rqmang. Ekzamenda tushadigan savollar qiyin emas. Bu maktab programmasiga asoslangan bo'ladi. Chunki bu yerda 11 yillik o'quv yili oldindan bo'lgan, bizda endi o'zgarish bo'ldi. Endi 11 yillik o'quv yili bo'lyapti. Shu sababli bu yerdagi savollar maktab programmasiga asoslangan bo'ladi. Unaqa qiyin savollar tushmaydi. Siz xavotir olmasligingiz mumkin. Ya'ni men u savollarga javob topa olamanmi, qanaqa qilaman deyishingiz noo'rin. Siz qo'rqmang, o'zingizga ishoning, tayyorlaning. Tayyorlanadigan bo'lsangiz, siz albatta bu savollarga javob berib chiqasiz. Qiyin savollar bo'lmaydi. Balga to'xtaladigan bo'lsak, ya'ni siz necha ball to'plasangiz, kirgan hisoblanasiz. Как иностранный student bo'ladigan bo'lsangiz, to'plagan ballingiz 60 balldan yuqori bo'ladigan bo'lsangiz, bemalol universitet sizni qabul qiladi. Nima uchun? Chunki universitetni budjetiga qancha ko'p kontrakt asosida kiradigan studentlarning soni ko'p bo'lsa, bu shuncha yaxshi. Yana bitta taynani sizlar uchun ochyapman. Yana bitta bu sirni sizlar uchun ochyapman. Qo'rqmasligingiz mumkin. Sizni hech qachon отказ qilmaydi agarda siz kontrakt asosida o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz. Bemalol universitet qabul qiladi. Даже men oldingi rolikda aytib o'tganman, ekzamen topshirish 3 marotaba bo'ladi deb. Ya'ni sizda qanchadir ball yetmaydigan bo'lsa, sizga yana imkoniyat berishadi. Bu ekzamenni qaytadan topshirib turib, ballingizni ko'tarishingiz uchun. Yoki bo'lmasam shunaqa holat bo'lishi mumkin, sizga o'sha matematikadan yaxshi kamroq ball to'plagan bo'lsangiz, sizga aytishadi, sizni universitetga qabul qilamiz, lekin siz kursga borib matematikani yaxshi o'zlashtirishingiz kerak bo'ladi deb sizga aytishadi. Siz albatta kursga boraman, matematikani o'rganaman deb va'da berasiz. Va'dangizga asosan matematikani yaxshi o'rganishga harakat qilasiz albatta.
Nima demoqchiman, yana sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lganim, ya'ni abituriyentlar, sizlar qo'rqmanglar. Ko'pchilikdan savol bo'ldi, ya'ni agentство orqali universitetga topshirish qanaqa bo'ladi? Hozir juda ham ko'p agentstvalar bor. U agentstvalar sizlarni dokumentlaringizni taxlashga yordam beradi, как бы moralniy поддержка qiladi sizlarni va bu hammasi bilasizlar, o'zlaringiz bilganlaringizdek pul turadi. O'zingiz shu narsalarni shu etaplarni hammasidan bemalol o'zingiz o'tishingiz mumkin. Ortiqcha xarajatlarsiz, sizga umuman kerak emas ortiqcha xarajat qilish. Bir obunachim tomonidan shunaqa savol bo'lib o'tdi, ya'ni agentstvalarga murojaat qilgan, agentstvalarning ko'pchiligi ya'ni katta pul so'rashgan O'zbekistonda, ya'ni murojaat qilgan paytida O'zbekistonning o'zida $500 so'ragan bo'lsa, Sankt-Peterburgdagi agentstva $1,500 so'ragan. Kontrakt emas, seni budjetga kiritaman deb. No, $1,500 bu hazilakam pul emas. Даже O'zbekistonni oyligiga oladigan bo'lsak, $500 ham hazilakam pul emas. To'g'rimi azizlar? Shu uchun o'zlaringiz harakat qiling, har bitta etapdan bemalol o'zingiz o'tishingiz mumkin. Bu uchun sizga faqat o'sha siz kirmoqchi bo'lgan universitetni pochtasi kerak bo'ladi va telefon nomeri kerak bo'ladi. O'sha telefon nomeriga telefon qilib, siz o'zingiz qiziqtirgan savollarga bemalol javob olishingiz mumkin bo'ladi. Siz pochta asosida siz hujjatlaringizni skan holatda, ya'ni kopiyasini jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Ekzamen kuni o'zingiz haqiqiy, ya'ni ekzamendan oldin kelasiz, albatta o'sha kun emas. Ekzamen qachon bo'ladigan bo'lsa, o'shandan oldin siz o'sha mamlakatga borasiz. Rossiyaga kirmoqchimisiz, Yekaterinburg, qaysi mamlakatda bo'lishidan qat'iy nazar. Bu sistema hamma yerda bir xil ishlaydi. Shuning uchun o'zingizga ishongan holatda o'zingiz harakat qilishingizni tilab qolardim. Umuman universitetga kirish, ya'ni diplom deyman, dokumentlarni tayyorlash bu pul turmaydi. Xarajat emas. Men qayerdadir sizga yetarlicha ma'lumot bera oldim degan umiddaman. Qayerdadir sizlarga yetarlicha informatsiya, ya'ni ma'lumot bera olmagan bo'lsam, bundan uzr so'rayman. O'zimni holatimdan, ya'ni studentlik davridagi holatimdan kelib chiqqan holatda sizlarga to'g'ri yo'l ko'rsatishga harakat qilmoqdaman. Ya'ni sizlarni budjetlaringizga oson bo'lishi uchun universitetga kirish har qanday chet el hududida bunaqa katta pul turmaydi. Besplatno hisoblanadi. Siz agarda kontrakt asosida o'qimoqchi bo'lsangiz, universitet sizni bemalol qabul qiladi. Sizni отказ qilmaydi. Qo'rqmasligingizni so'rab qolaman yana bir bor. O'zingiz uchun hech qachon erinmang. Ya'ni mana shu kerakli bo'lgan dokumentlarni taxlashni sizni o'zingiz ham qila olasiz. Sizga hech qanaqa agentstvani yordami kerak bo'lmaydi. Universitetga murojaat qiladigan bo'lsangiz, undan ham kam miqdordagi pul sizdan ketadi. Ya'ni sizni dokumentlaringizni taxlashga aynan bizni universitetda, Politexnicheskiy universitetda bor yo'g'i 3000 rubl vznosni so'rayapti. 3000 rubl bilan agentstvalar so'raydigan pulni solishtiradigan bo'lsangiz, osmon bilan yercha farq bor. Shundan kelib chiqadiki, azizlar, o'zingizga ishoning va har doim oldinga qarab yurishga harakat qiling. Siz hamma narsani o'zingiz qila olasiz. O'zingizga ishonishingizni so'rab qolaman. Yana bitta tema bu qoladi. Budjet ma'qulmi, kontrakt ma'qulmi degan. Sizlarga taklif bo'lishi mumkin. Ya'ni agarda $1,500 buncha pul beradigan bo'lsangiz, seni budjetga kiritamiz deb. Budjet bu juda ham yaxshi. Siz kontrakt to'lamaysiz, budjetga o'qiganingiz yaxshi. Agarda siz o'zingiz harakat qiladigan bo'lsangiz, o'zingiz ham bemalol budjetga kirishingiz mumkin. Lekin shu narsaga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz o'sha qaysi davlatga borib o'qimoqchi bo'lsangiz, o'sha davlatning tilini yaxshi o'zlashtirmagan bo'lsangiz, bu qarabsizki, sessiyada sizga pand beradi. Budjet forma bilan kontrakt formani oladigan bo'lsak, studentlarga qaysi paytda qulay. Siz kontrakt holatda bo'ladigan bo'lsangiz, kontraktda o'qiydigan o'quvchilarni отчислениyaga yozmaydi. Yana bitta tayin ochdim. Agarda siz budjetga o'qiydigan bo'lsangiz,
budjet formada o'z vaqtida sessiyani yopmaydigan bo'lsangiz, agar qanaqadir sizda problema bo'ladigan bo'lsa, oplatasini vaqtida qilmasangiz, ya'ni общежитие oplatasi bo'ladi, kimdir общежитiyada turadigan bo'lsa, birinchi o'rinda отчислениyaga yozadigan bu budjet forma bo'ladi. O'z vaqtida sessiyani yopmagan, budjetga o'qiydigan o'quvchini отчислениyaga yozishadi. Men bu gaplar bilan sizlarni qo'rqitmoqchi emasman. Aslida umuman qo'rqitmoqchi emasman, lekin bu bor holat. Shu uchun kontraktda o'qiydigan bo'lsangiz, ya'ni bizda shunaqa holat bor. Studentlar ishlashadi. Ishlayman deydi. Ishlaganingizdan keyin dars qoldirish holatlaringiz bo'ladi. Посещение juda ham ko'p, ya'ni dars qoldiradigan bo'lsangiz, budjetga o'qisangiz bu o'zingizga minus bo'ladi. Kontraktda bo'ladigan bo'lsangiz, bu narsaga ko'z yumib yuborishadi. Sizdan sizlarga iloji boricha ochiqchasiga ko'p informatsiyani aytishni qilib ko'rdim. Nimaga deganda ko'pchilik qo'rqishadi. Men o'ylayman, bu yerga kelgandan keyin har bitta student, u qiz bola, o'g'il bola bo'ladimi, ozginacha bo'lsa-da, ota-onasiga yordam berish maqsadida o'zi ishlayman deydi. Darsdan keyin o'zini budjetiga yordam bo'lishi uchun ishlashga harakat qiladi. Bu juda ham yaxshi. Har bitta chet elda o'qiydigan student ishlamasa bo'lmaydi, chunki student uni xarajatlari uchun pul kerak bo'ladi. O'zini xarajatlarini qoplash uchun ham darsdan keyin ishlashga to'g'ri keladi. Ana shunaqa holatlarda kontraktda o'qish juda ham qo'l keladi. Men shunaqa deb hisoblayman. Budjetga o'qimang, kontraktga o'qing deyish maqsadim yo'q. Men sizlarga ko'rsatib berdim, qaysi holatni tanlash bu o'zingizga bog'liq bo'ladi. Aytizlar, men har doimgidek sizlarga omad tilab qolaman. Siz o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz, qaysi sohaga o'qimoqchi bo'lsangiz, sizlar uchun har doim men sizlar tomonidaman, sizlarni qo'llab-quvvatlayman. Qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bu savollarga qo'limdan kelgancha to'g'ri yo'l ko'rsatib, maslahat berishga sizlar uchun harakat qilaman. Aytmoqchi bo'lganim, O'zbekiston yoshlari har doimgidek basharga kelib o'zini qobiliyatini ko'rsatib, ko'zga ko'ringan talaba bo'lishlarini chin yurakdan so'rab qolaman. Hammaga omad tilab qolaman. Keyingi savollarda sizlar bilan ko'rishamiz. Har doimgidek sizlar bilan Muniska bo'ldi. Rahmat.